Qoch. Qishlog'im, срочно muhim xabar. Ertalab qishlog'imizga shaxsan hokim buvani o'zlari kelyaptilar. Birontang uxlamaysan. Ertalabgacha mahallani hamma joyini asfalt qilamiz, obod qilib, ko'kulkacha qilmaymizmi? Xo'p. Женский совет, o'zingiz nazorat qilasiz, tushundingizmi? Xo'p, bo'ladi, raisim. Bir kishi hamma uchun, hammamiz hokim buva uchun. Qani, qarsak, qarsak. Ey juva, Ha, hokim kelsa mazza bo'lar ekanda. Nimaga? Mahallamiz obod bo'ladi, qishlog'imiz asfalt bo'ladi. Onangni eri bo'ladi. E, til yo'qolay taytu. Nima rais chalg'itasan? Hammaga ishga давай. E? Давай, hamma tarqal! Tez, tez, tez! Hokim buva kelguncha qilaylik ko'kulkacha. Hokim buva kelguncha qilaylik ko'kulkacha. Dahga женский совет. Xo'p, raisim. Men ketdim, odam kam, odam olib kelaman. Sen nazorat qilib tur, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi, raisim. Sen kim, Madonnami? Yo'q, Sapargul. Nima achish taqib olgansiz, Sapargul? Voy. Ishlang, ishni qiling. Men Xo'p, bo'ladi, ketdim. raisim. 941-yili. Doniyor mali. Rais buva, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, menga qara. Ertaga hokim buvani shaxsan o'zlari kelyapti qishlog'imizga. Hamma o'qituvchilarni yig'asanda daraxtlarni oqlaysanlar, tushundingmi? E, rais buva, biz daraxt oqlasak, o'quvchilarga kim ilm beradi? Bular bo'sh qolishadi-ku. Ha, o'quvchilar bo'sh qolyapti, ha? Bo'lmasa hamma o'quvchilarni olib chiqasanda latokni tozalashsin. Hokim kelyapti, ah. Faqat menga kerakmi hokim? Bu turinglar, ha, tur, tur. Bog'bon, 100 ta mana shu ko'chatingdan berasan, hokim kelishiga yo'llarni ziga ekamiz. Pulini kim beradi? Ha, hokim ketgandan keyin sug'urib-sug'urib qaytarib olib kelaman. E, shunaqasi ham bo'ladimi? Ha, bo'p kelgan-ku, shuncha qilardik-ku, esingda yo'qmi? E, Bitta tikan qolmasin, hamma daraxtni oqlanglar. Ha, oqlaylik. Day, day. Ha, Bizga xizmat yo'q. menga qara, Alkash. Sanga xizmat shu hokim ketguncha ichmasdan turgin, iltimos sandan. Voy, bina, qiyin dada. Qishlog'imiz uchun harakat qilib ko'r, bir kun ichma. Bor, bor. Rais buva, Ha. bu hokim so'zi qanday paydo bo'lgan o'zi? Savol tuturibdi. 18-asrda bitta kostyum shim kiygan odam uzoqdan kelayotgan ekan. Uni ko'rgan odamlar, "O, kim kelyapti? O, kim kelyapti?" Shu bilan hokim bo'lib ketgan ekan. Ha, ho, kim kelyapti? E, bari senaqa, boshqa savoling yo'qmi? Boshana, ichma. Ye! Texnologiya. Texnologiyami nima deydi? Texnologiya. Rais bobo innovatsion. Mana u yigit Turkiyada non yapadigan tandir olib kelibdi. Yo, bu tandirmi bu? Ha, Turkiyani Panimo zotiga tegishli tandir bu. Mana ko'rdingizmi? E, yarim soatda 500 ta non chiqarib tashlaydi. Endi novvoylarning keragi yo'q. Yo, haqiqiy non. Ha, bu baribir duxovkada buni mazasi tandirnikidek bo'lmaydi. Ya, rais bobo, shu joyda adashdingiz. Uning ichida tandiri bor. Qarang, orqasini tep-tekis. Mazzasi tandirnikidan zo'r. Qishlog'imiz uchun katta yangilik bo'libdi. Birinchi bo'lib hokimni mana shu yerga olib kelamiz. Hop, polvon. Innovatsion. Hey! Ana! Mahallamiz obod bo'ldi. Ya, hokim buva kelyaptilar. Hammangni qo'ling ko'ksingda bo'lsin. Hokim buva, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerga qochib ketdilar? Razorat qilib kelsa kerak menimcha. Razorat qiladi. Rais bu, rais bu, rais bu. Hokim boshqa qishloqqa o'tib ketdilar hozir. Bu yil kelmas ekan bizni qishloqqa, keyingi yil kelar ekanlar. Voy, bina, man bemalol aytsam bo'lar ekan-ku, rais buva, bari hokim kelmas ekan bu yil. Mana u ichishni o'ylaydi. Men nimani o'ylayapman? Rais buva, shuncha xatti-harakatni hokim kelishi uchun qildik-a. Mana o'zimiz qishlog'imiz birlashib, bitta bo'lib mahallamizni obod qilsak bo'lar ekan-ku. Обязательно hokim kelishini kutishimiz kerakmi? Aqlli, men ham o'ylayapman shuni. Haqiqatan o'zimiz qilsak bo'lar ekan-ku, ha? Birlashib nimalarga qodirligimizni ko'rsatib qo'ydikmi? Ha? Lekin baribir hokim ko'rgani yaxshi edi-da, boshqacha edi-da. Kim uchun qilma, shu hokim uchun qiluvdim-da. Bitta maqtab ketsalar qancha man osmongacha bor yo'qol, hamma yo'qol. Ko'chatlarni o'z. Asfaltni to'xtat, asfalt qilmasin. Men ketdim. Qayoqqa? Uxlayman. 2 kundan beri uxlaganim yo'q edi, onasini yemsin. Hammaning ko'zi senda, to'lg'anasan jononim.